11 yillik faoliyati davomida milliondan ortiq mijozlarni ishonchini oqlagan va mehrini qozongan brend bu Kardinar. Tuning degan so'zni mazasini mana endi tushunib ko'rdim. Bo'larkan u, bo'larkan u, asalligini qara, вообще. Kardinar komandasiga kattakon rahmat. Kardinardan o'zimga ravo ko'rgan, senga ham ravo ko'rdim. Har gal ko'rganda 2 yildan beri mana shu yangi chexol ko'rganda ko'ngil maza qiladi. Kardinar o'zi hamma taniydi. Bunaqa накидка lar bilan chexolni olish uchun qayerga kelish kerak, aka? Qayerga keldingiz, aka? Kardinarga. Xullas, o'rtoqlar, man mashinamga chexolni Kardinardan tanladim. Nima deyishingizni xolos, zo'rsizlar, aka, bo'ldimi? Kardinar. Sifatni qadrlovchilar uchun. Sifat zo'r, ish toza. Akalar, chexol va полик masalasida Kardinardan boshqa ishonchli va sifatli joy topolmadim. Kardinar sifatni qadrlovchilar uchun. Kardinar bu sifatni qadrlovchilar uchun. Siz yuqorida ko'rganlaringiz sifatni qadrlaganlar, ularni safiga qo'shiling.